Namashkir ustida kompleksni nishonlayapmiz, omadini aka tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Sizlar ham kelinglar, chiqasizlar. Sizga. Yozdan nishon, yoz kelsa kuzdan nishon, bahor bu yozdan nishon, yoz kelsa kuzdan nishon, o'g'il qilsa qaytar. Endi mayerda hozir biz tug'ilgan kun o'tkazyapmiz, maza qilyapmiz. Shu kunlarda boshqa bir shu Novosibirskiyda yurgan o'zbeklar, masalan, tojiklar, qirg'izlar, o'zimizni musulmonlar, kelinglar sizlar ham bu yerga, biz maza qilyapmiz, bizda qizlar ham maza qilib, mayda oshlar bor ekan, halol sveta muzikalar bor ekan, to'ylar zo'r o'tkazsa bo'lar ekan, kelinglar. Предлагаю, o'rchasiga aytganda.